Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Indoneziyadagi zilzila qurbonlari soni 380 kishidan oshib ketdi. Indoneziyaning Lombok oroli shimolida sodir bo'lgan 7 magnitudali kuchli zilzila oqibatida 387 kishi halok bo'ldi. Bu haqda RIA Novosti mamlakatning tabiiy ofatlar oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha milliy boshqarmasiga tayangan holda xabar berdi. Xabar qilinishicha, zilzila qurbonlari soni ko'payishi mumkin, chunki halok bo'lganlar jasadi binolar vayronalari va ko'chkilar ostida qolib ketgan. Shuningdek, boshqarmadan bildirishlaricha, mahalliy rasmiylar barcha o'lim holatlari haqida to'liq ma'lumot bermagan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Indoneziyadagi zilzila qurbonlari soni 347 kishiga yetgandi. Yevropa O'rta Yer dengizi seysmologiya markazi 9-avgust kuni Lombok orolidagi magnitudasi 6.1 bo'lgan takroriy zilzila haqida xabar qildi. Zilzila o'chog'i 10 kilometrlik yer tubida joylashgan. Assalomu alaykum, mana men aksidildi. Internetda ko'rib zakaz qilgandik, mana pulim jo'natgandik, 4 kunda yetib keldi. Akalarga katta rahmat. Mana hozir olib kelib, olib turibman. Rahmat katta. Shahar, qishloq joyigacha, o'zimiz joyigacha olib kelib berishdi.